Menga birovni pul kerak emas aziz do'stlar. Farruh akamiz 2000 rubl tashabdilar. Shu Oydinoyga kiyim qilib bering. Maktabiga ertaga iltimos sizdan deb 2000 rubl tashabdi anak. Meni uyim shunaqa bo'lishini xohlayman deydi-ku. Qanaqa uyni xohlaysan? Elam shundan kelib chiqadi-da. Zaxdan? Rak kasallikmi? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar Otash Alimdar kanalini kuzatmoqdasizlar. Sizlar bilan men Otabek Sayimov aziz do'stlar. Suv yoqasidagi ona va bola loyihasidamiz. Hozir aziz do'stlar bilasizlar Otabek Million kanalida kim nech pul tashaganini o'qib eshittirayotgandik. Xudo xolasa o'shani o'qib eshittiramiz. Keyin shu ihson qiladiganlardan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin inshaalloh. Nimaiki ezgu niyatda tashagan bo'lsa Alloh taolo shu niyatlariga yetkazsin. Barcha biz obunachilarimizni, biz kuzatuvchilarimizni Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizdan podishka qilyapsizlar. Mana Xudo xolasa shu qiladigan ihsonlaringiz inshaalloh jannatlarga kirishlaringizga sabab bo'lsin. Oxiratda sizga foydavor bo'lsin inshaalloh qiladigan ihsonlaringiz azizlar. Buni o'qib eshittirishim kerak, chunki men har bitta nimani ko'rsatib aytib o'taman deganman. Nima uchun? Hamma narsa o'zining isboti bilan. Menga birovni pul kerak emas aziz do'stlar. Bizga YouTube'dan pul berishni boshlagan, Xudoga shukr, YouTube'dan oylik olamiz. Siz tashlaydigan ihson pullaringiz aziz do'stlar mana shu qiynalgan oilalarga beriladi. Nech pul tashlaydigan bo'lsangiz, hammasi o'sha ihsonni joyiga boryapti, Xudo xolasa aziz do'stlar. Va alaykum. Ke Oydin. Qayerdan kelyapsan? Nima qilyapsing? Ayam ketib turib turdim. Sizlarga uy quramiz deyapmiz, maylimi? Yaxshi bo'lsa? Ha? Bu uylarning turadi. Qayerdan qurishimizni xohlaysan? Sen ham bir fikr ber-da. Kelman ber. O'zingcha mana o'ylab ko'r. Shoshilmay bir mana qilgan fikrlar qan. Qanday uylaring bo'lishini xohlaysan? Bo'ladi-ku odamning orzusi, niyati bo'ladi. Misol uchun bir xil aytaman, katta bo'lsam kimdir bo'laman deydi, yo bo'lmasa meni uyim shunaqa bo'lishini xohlayman deydi-ku. Qanaqa uyni xohlaysan? Ayttir uyalmay. Chiroyli uydi. Nima deydi? Chiroyli uy deysiz. Chiroyli uy deysiz. Bizga qara, men bu yerdan hovuzlaring bor ekanda, men shu yerdan qurib bermoqchi edik. Darvozaxonalik qilib, darvoza qo'yib, katta darvoza, shunaqa qilmoqchi edik. Hovuzlaringga borib qolay ekanda. Hozir ayam bo'lsa, ayam bilan maslahatlashaylik. Shuning uchun men bu yerdan qurib beramiz deyapmiz, qaraman bu yerdan. Tushundingmi? Yuzi bu yoqqa qarab turadi. 3 xonali bo'ladi. Bitta koridor, 2 tomonga uy bo'ladi. Baland uy bo'ladi. Mana shunaqa yarimtali yop bo'ladi. Bo'ladi? Menga farqi yo'q baribir. Malades. Bo'lmasa aziz do'stlar, o'qishni boshladim. Nechinchi ketiga kelib qoluvdik o'sha kuni? Nechinchi chисло edi? Ro'za edi. Ro'za vaqtida 3 kun oldi, 4 kun oldi, darvozada yashadi. Bunda hammasi chiqayganmi? Iskandar Abdurasulov 100 rubl, Avaz Nurxonovich 100 rubl, Feruza Abdurashidovna 20 rubl, Komiljon Tojiboyevich 100 rubl, Nuriddin Muhiddinovich 1,5 rubl, Olmosbek Ulashevich 500 rubl, Shohruh Akromovich 100 rubl, Sirojbek Davlatirovich 50 rubl, Olimjon akamiz 100 rubl, Tursunqul Barnoyevich 100 rubl, Shahnoza Qurbonaliyevna 100 rubl, Sanobor Usmonovna 100 rubl. O'zi opalar ko'p tashlayapti. Adxonjon Abdumannonovich 50 rubl, Ro'zimurod Yusupov 46 rubl, Feruz Rahmuddinovich 100 rubl, Nurboy Madaminovich 100 rubl, Dilmurod Nuriddinovich 150 rubl, Jahongir Rajab o'g'li Alfa bankdan Alloh yo'liga deb tashabdilar. Alloh rozi bo'lsin. Bunyodjon Bekpulatovich 200 rubl, Amrulloh Saidmuminovich 28 rubl, Nozim akamiz 300 rubl, Sherzod A 100 rubl, Ma'murjon Mahmadjonovich 500 rubl, To'yli Muhammad
50 rubl Tinkoffdan tashlabdilar. Nodirbekda 50 rubl, Erkinjon Ziyodullayevich 100 rubl, Nilufar Karimjonovna 200 rubl, Shuhrat Yu 100 rubl, Rajabboy 100 rubl, Mavlon akamiz 100 rubl Alloh yo'lida ihson deb tashlabdilar. Inshaalloh qilgan ihsonlaringiz dargohida qabul bo'lsin. Marjona 100 rubl, Shuhrat Norqobilovich 100, Jo'rabek 201, Muzaffar Ruziyevich 50, Masud Bahodirovich 100, Baxtiyor Zairovich 100, Mansur Kamolovich 200, Begzod Sherzod o'g'li 160, Dilshod Murotovich 200, Musulmon Abduhalilovich 100, Nargiza Baxtiyorovna 300 rubl, Dilshod Ramazonovich 20 rubl, Sodiqjon Saydullayevich 100 rubl, Uchqun Nurali o'g'li 64 rubl, Shohboz akamiz 500 rubl, Shohruxbek Mutallibjon o'g'li 50 rubl, Sunnatulloh akamiz 1000 rubl, G'ani Rozmuhammedovich 100 rubl, Akram Abdullayevich 500 rubl, Bahrom Jumanazar o'g'li 118 rubl, Dilshod Saparovich 50 rubl, Izzatbek Hayitboyevich 500 rubl. Buyog'ini ham o'qiymiz. Boya yegan shaurmamiz aziz do'stlar o'zimizni kistamizdan olib yedik. Shuni ham kimdir kommentariyaga nimadir deb yozishi mumkin aziz do'stlar. O'zimizda Xudoga shukr pulimiz bor. O'zimizni pulimizdan olib yedik. Ana shuni ham aytib ketdik kommentariyada, bo'lmasa portlatasizlar. Kim? Shamsullo akamiz 10 rubl, Farruh S 200 rubl, Abror Murodovich 20 rubl, Botir akang ham 100 rubl, Sherali 100 rubl, Anusherov nima edi? Anishirvon degan ism ham bor ekan. 100 rubl akamiz tashlabdilar. Mahmad Zohir Toshmahmatovich 200 rubl, otlar qara. Uchqun Abduqodirovich 274 rubl 83 kopeyka tashlabdilar. Alloh uchun oylik olsam yana tashlayman nasib bo'lsa deb yozibdilar. Qaranglar. Malades, Sberbankdan tashlabdilar. Arifjon Yo'ldashevich 100 rubl, Toshpo'lat Sheraliyevich 200 rubl, Isamiddin Nazarovich 30 rubl 24 kopeyka. Namangandan salom charchamanglar debdilar. Daniya Shagitovna 300 rubl tashlabdilar. G'iyosjon Murodovich 100 rubl, Nasimjon Olimboyevich 100 rubl, Feruzbek 90 rubl, Batir Japarovich 100 rubl, Kozimjon 200 rubl, Bahodir otchestvasini o'qiyotmayman, tezroq bo'lamiz. Bahodir akamiz 130 rubl, Azamchon akamiz 200 rubl, Shavkat akamiz 100, Fahriddin 100, Farhod akamiz 100, Shamsullo 200, Jahongir 250, Jamshid 100, Bobomurod 100, Said Kasim 50, Begzodjon 230, Abbos 50 rubl, Rustam Parda o'g'li 124, Shoirak opamiz 250, Muxlis Ro'zi qizi 200, Bahromjon 20, Feruz akamiz Alloh yo'lida ihson deb yozibdilar 150, Maqsudjon 100, Davron 30, Rustam Shermatovich 5000 rubl tashlab Alloh rozi bo'lsin. O'ktam Isoq o'g'li 130, Adham Yo'ldoshevich 100, Ximra 200, Akram akamiz 5, Dilshoda 50, Xurshid 60, G'olibjon 200, Akmal 500, Nasimjon Merojjonovich 100, Azamjon 135, Asror aka 500, Feruz 14 rubl, Bobirjon 160 rubl, Farruh akamiz 2000 rubl tashlabdilar. Shu Oydinoyga kiyim qilib bering, maktabiga ertaga iltimos sizdan deb 2000 rubl tashlabdi anak. Kiyim qilib beraylikmi Oydin? A? Modniy kiyinaman debsan-ku ayangga. Modniy kiyim qilib beraylikmi? Qo'lingda nima bor? Kalitmi? Bu uylan kalitimi? Ha. Ochda bir ko'rsataman-da oddiy sizga uyini. G'ani 100 rubl, Nurullo 500 rubl, Shohruxbek 50, Abdurasul 100, Xislatullo 200, Yigitiyar degan shunaqa nima ham bor ekan-a? 200 rubl tashlabdilar. Tinkoffdan. Dilmurod 600 rubl, Mama Yunus 500 rubl VTB deb yozib yuboribdilar. Vohid 211, Dastan Urazboyevich 200, Alisher 100, Shuhrat 100, Dilshodbek 300, Ahror Fayzullayevich 200, Farhod Boypulatovich 100 ming,
Javlon akamiz 222 rubl, Elbek Boymat o'g'li 300 Sherzod G'aybullo o'g'li 279. O'sha kuningina ham o'qidimmi deyman-da, pamoyim. Pasidan keldimda. Jonibek akamiz 100, Gulbahor 100, Bahodir Musulmonovich 300, Rustamjon Qudratovich 200, Shodiyona Safarovna 600 rubl tashatdilar. Opam. Radniy opam Safarovna chiqar. Shodiyona Safarovna ham 600 rubl tashatdi. Rahmat opa, qilgan ihsonlaringiz Alloh taolo dargohida qabul qilsin. Rossiyada ishlaydilar. O'sha yerdan turib 600 rubl tashatdilar. Hammamizni shunaqa ihson qilguvchi boylardan qilsin. Rustam Qarshiboyevich 100, Abdulaziz 300, Abbos 30, Jamshid Murodullo o'g'li 500, Dilshod Botir o'g'li 200, Jonibek akamiz перевод денежных средств 65 rubl, Sa'dulla akamiz necha puldir edi? Hozir aytaman. Svez yaxshimas ekanda bu yerda. Sa'dulla akamiz 50, Shamsullo akamiz 500 rubl tashaganlar. Aziz do'stlar, qilingan ihsonlar inshaalloh Alloh taolo dargohida qabul qilsin. Xudo xolasa aziz do'stlar, oxiratlaringizga devor bo'lsin shular. Ertaga shu savol javoblaringizga, o'zlaringizga bir naf tegadigan bo'lsin o'sha qiladigan ihsonlaring Xudo xolasa. Sirot ko'prigidan Xudo xolasa yashin tezligida o'tib ketinglar inshaalloh. O'sha ko'priklarga sizlarga soyabon bo'lsin o'sha qiladigan ihsonlaringiz aziz do'stlar. Alloh rozi bo'lsin. Endi kiramizda oydin-oydin uyini ko'rsatamiz. Qarang Oddoshjon. Mana bu yerdan yorilgan ekanda bu. Qarasin kameraga. Zaxt qarang. Mana bu yer o'zi yorilgan qarang. Bu tiqilib ketgan-da bu. Eng qizig'i tepa mana bu. Mana bu ham ayrilgan. Tepa ham sim bilan bog'lab chiqqan qarang, masalan. Pastda turibdi bas. Mana bu ham ayrilib ketdi. Mana ham ketgan ekan, qaradi, yorilib. Yorilyapti, ko'rding? Mana pirmichka yaxshi qo'ymagan. Oddosh. Qaysi? Yo, pirmichkadan boshqa taylaganda. Ko'cha tomon tashlaganmi? Ko'cha tomon taylagan. Shuning uchun bir qarab tortgan. Vasali ko'ryapsizmi? Bog'lab chiqqan sim bilan. Ustiga yurib bo'lmasa kerak-da. Yurib Yo'q. tushib ketadi-da. Ketar dollar ketar kim chiqsa. Ana shunaqa gap aziz do'stlar. Zax hozir misol uchun videoda bilinmasligi mumkin. O'yinchi ham zax bo'lyapti. Juda zax. Nam tortyapti. Bu o'pkani oladi-da, o'pkaga uramiz. Biz o'pka qolamiz-da. O'pkasiz bo'lasizda. Ha? Shunday. Suvga yashash kerak. Suvim bormi bu yerda? Bormi? Shu cho'mil olamiz-da. Kasalliklar shundan kelib chiqadi-da. Zaxdan? Ha. Rak kasallikmi? Ha. Ana shunaqa gap. Kommentariyada pashti 90% odam yangi uy qurib bering, eski uyni to'g'irlaguncha esiz ketadi Shunday. deb yozgani uchun aziz do'stlar, biz shu qarorga keldik, shunda uy qurib beramiz deb. O'sha 3 xona qilib, bitta koridor, ikki tomonga kiriladigan uycha qilib beramiz oddash bilan birgalikda. To'g'rimi? Bu tomonga ham kiradi, u tomonga ham. Shunday bo'ladi. Chiroyli, zo'r. Sal bundayroq qilib, ayvoncha qilib, tandiruvcha ham qurib olsa bo'ladi. Yonidan. Yonboshdan. Nariroqdan, ha? Bo'ladi. Bo'ladi. Uy bitursa. Uy bitursa qurib ketaverasiz yonidan. Qo'shaveramiz deysiz. To'g'ri. Qo'shamiz. O'shaning uchun aziz do'stlar, poddeshkada bo'lib yordam qilsanglar, kimdir sement olib beraman der, kimdir misol uchun bir kamas qum olib beraman der, yo shibin olib beraman der. Aziz do'stlar, mana shu videoni nimasida telefon nomer qo'ymaymiz, ha? Telefon nomeri yo'q-a? Yo'q, karta raqam bor. Karta raqam bor, xolamiz o'zlarining nomida Zebiniso deb chiqqan. Ay, familiyasi nima edi, Oydin? Oydin. Chiqib ketdimi? Oydin. Oydin. Oydin oy. Oydin. Shida ochib beradi-ku. Ha, Otashalimda rafiq qildi aziz do'stlar. To'g'ri. Qancha pul tushdi, nima bo'ldi, hammasi Otashalimlar kanalida. Bu nimalarni ham ko'rsatib boramiz. Mana shu turish to'liq yuklasang. Karta raqam aziz do'stlar, karta raqam o'sha xolamizniki, Zebiniso deb chiqqan, Rossiyadan tashlaydiganlar, Xalq banki. Zebiniso kimmi ayang familiyasi? Ochilova Zebiniso deb chiqagan aziz do'stlar. Zebinisomi yo Zibomi?
Zibniso deb chiqar ekansiz do'stlar. Ochiyli bor. Shu kartalarga ihson qilaverasizlar. Rossiyadan turib ham shu O'zbekiston kartaga bemalol tashlasanglar bo'ladi. Lekin O'zbekiston kartasini kim nech pul tashlaganini ayta olmayapmiz, chunki O'zbekiston kartalarida o'sha nima istoriyasi yo'q, tarixi. Bor-u, lekin summa bor, ism familiya yo'q aziz do'stlar. Ana shuning uchun Rossiya kartaga tashlasanglar, ism familiyalaring o'qib eshittirib boramiz aziz do'stlar. Bu narsa kimgadir ko'z-ko'z qilish emas, bu aziz do'stlar kimgadir o'rnak bo'lish. Qotib qolgan tosh bag'irlarni nimasini eritish, ko'nglini bir yumshatish, mana shunaqa ehson qilsa bo'lishligini ko'rsatish aziz do'stlar. Ana shuning uchun podpishkada bo'lasizlar. Xudo xolasa ishni Boshladik. boshlaymiz. Kommentariyani gumullatinglar. Sog' bo'linglar.